Ey akalar, mana ko'rib turganlaringdek, ko'chma hammom yasash jarayonlari ketyapti. Bunisi Samarqand viloyatiga, bunisi Goritsk tomonga, akalar. Ichkarilarni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bunisi hozircha mana montaj ishlari ketyapti. Xudo xohlasa, suv montajlarini qilib, elektr ishlarini qilsak, bu bitib qoldi. Mana bunisi ham ko'rishlari mumkin. Zakazga qarab yasalaveradi. Bunisi o'zimizni qishloqqa bo'ladi. Mana semestrlarda udarlari kelgan, цифровой lari ko'rishlari mumkin. Kimga yoqqan bo'lsa, laykni bosib qo'yasizlar. 80 talik Ariston. Buni narxi 17 million so'm bo'ladi, akalar. Ko'rishlari mumkin oldi ko'rinishlari. Bunisi oqidan bo'ladi. Bu ham Samarqandga, bu ham 17 million. Bunisi ham 17 million, bunisi 19 million so'm. 3 ga 2ligimiz bo'ladi. 3 xonali bo'ladi. Mana bu yoqda esa do'kon, shashlikxona tayyorlanyapti mana. Oldi fasadlar ko'rinishlari ko'rishlari mumkin. Buni ham ichi полный утеплить bo'ladi. Yoqqan bo'lsa, layk bosasizlar.